come to the target and improve your self-value. Assalomu alaykum. Ismim Robiya, familiyam Hamidullayeva. Target o'quv markazida fevral oyidan beri tahsil olib kelmoqdaman va iyul oyida IELTS imtihonini topshirdim. IELTS imtihonidan faxrli 7 balni qo'lga kiritdim. Bunda ustozim, IELTS instruktorimiz Shahzod Qabilovning hissalari juda katta va ularga kattadan katta minnatdorchiligimni bildiraman. Hozirga kelib o'z qiziqishim, ya'ni ingliz tili bo'yicha yordamchi o'qituvchi vazifasini o'tamoqdaman. Bu borada amaliyot davomida ustozlardan kerakli bilimlarni olib, metodlarni o'rganib, o'z tajribamni oshirmoqdaman va sizga ham aynan target o'quv markaziga kelishni va o'z qadringizni oshirishni maslahat beraman.